Bunaqa quruvchini sizlar aniq ko'rmagansizlar. Men ham to'g'risi birinchi marta ko'ryapman. Nimaga bunaqa deyotganimni video davomida o'zingizlar tushunib olasizlar. Orqamizdagi uy 2,5 sotuvli yer maydoniga qurilgan. Fasad oldi tarafi 15 metr, uzunligi 16.9 ekan. Zangiota tumani Tokzor mahallasida bo'yapti. Okamizni mana ko'chalargacha mana chiroyli asfaltlar qilib qo'ygan ekanlar. Betonkadan hisoblaganimizda 400 metr uzoqlikda litseyni shunaqqina orqa tarafi bo'ladi. Endi kelinglar, nimaga bunaqa deyotganimni sizlarga isbotlab beraman. Uyga kirib kelishdi. Nimaga ahamiyat berdinglar? Marhamat, oyog'imizdan tegini ko'ringlar. Salafalla bilan yotqizib, hammasini skuch qilib, akkuratni qilib qo'yibdilar. Qani bismillah deb uyga kiramiz. Va, lekin perfekt bor-u, men birinchi marta ko'rishim. Ko'rasizlarmi, qanaqa akkuratni ish qilingan kattagina darvoza xonamiz, akamizni o'zlari polni fasad ustasi ekanlar. Bu yoqdagi sokildi granitlarni ham hammasini original toshdan qilganman. Travertinini 2024-yilgi eng oxirgi modadagi yaltillab turadigan dizaynda, shunaqa fasonda qilganman deyotdilar. E'tibor bersanglar, patologlarga qimmat alikefollardan ishlatilgan kattagina keng darvoza xonani ko'rdinglar. Endi sekin-astalik bilan uyga yurib kirar ekanmiz. Bu yoqda ikkita xona qilingan ekanda, bittasi kladovka. Bu yonidan kiradigan bo'lsak, hojatxonani ko'ramiz. Endi mana marhamat, hovlimizni ko'ringlar. O'rtada yashil hudud polivlagacha qoldirilgan. Hovlimizni u yoq burchagida biz usti navest qilingan, juda ham chiroyli, shinamgina yozgi oshxonani ko'ramiz. Ko'rasizlarmi, qanaqa mehr berilgan. Men birinchi marta ko'rishim, uy qurayotgan akalar, mana sizlarga qilingan haqiqiy sifatli ish. Binoni endi ko'rib o'zingizlar bitta baho berib qo'yasizlar, sizlardan bitta like, shunaqa chiroyli uylarni o'tkazib yormaslik uchun kanalga obuna bo'lib qo'ysanglar, men har bitta videoyimda uylarni narxlari bilan aytib o'taman. Endi ichkariga marhamat. Interyer klassik stilda ta'mirdan chiqarilgan. Kirib ko'rish yo'lini ko'rishingizlar mumkin. Kirganimizda endi chap tarafdan biz zinani ko'ramiz, tepaga va pastga olib tushadi. Uyimizni to'rdan bir qismi yertola qilingan. Mana shu yertolada uyimizni eng asosiy isitish tizimlari ham chiroyli granitni joylashtirilgan. Endi mana marhamat, bu tarafta eshiklarga alohida ahamiyat berib qo'yasizlar. Akamiz o'zlari dizayn chizdirib, eshikchilarga zakaz bergan ekanlar. Marhamat, ayollarimiz uchun mo'ljallangan kattagina keng, yorqin mebel texnikalari bilan tayyor mana shunaqa oshxonani ko'rasizlar. E'tibor beringlar. Domofonlargacha o'rnatilgan. Keyin uyga kirayotganimizda akamiz menga uyni tanishtirayotganda telefonda glavniy eshikni ochib yopar ekanlar. Xullas hamma qulaylikni qilib qo'ygan ekanlar. Endi oshxonamizni yonginasidan kelinglar. Kattagina keng mehmonxonani ko'rasizlar. Devorlarga, patologlarga polumatoviy atachentalardan foydalanilgan kattagina romli uyimizni isitish tizimlarida to'pli pol plus yana radiatorlardan foydalanilgan bu yerga televizor qo'yilar ekan. Xo'p, navbatdagi xonalarni ko'rish davom etar ekanmiz. Mana Wi-Fi lagacha tayyor holatda. Mana qaranglar. Shunga ham kreativ qilib qora qilingan ekan, gap bo'lishi mumkin emas. Endi mana eshikni dizayniga o'zingizlar bitta baho berasizlar. Bu yoqdan tak. Ha, mana. Birinchi qavatimiz uchun umumiy yuvinish xonasini, hojatxonalarni ko'rishimiz mumkin va buni yonginasida bo'lsa, biz masalan, ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxonani ko'rsak bo'ladi. Endi ikkinchi qavatga chiqamiz. Ketdi. Mana balkondan hovlimizni ko'rishingiz mumkin. Chiroyli, lekin shaxsan menga rasa yoqdi. Bu yo tarafni ham ko'rsatib o'ringlar. Katta lyustra qo'yilgan zinamizni tepasiga. Ikkinchi qavatga chiqqanimizda bizani kattagina mana shunaqa hol kutib oladi. Bu yoqda divanni zona qilib yoki stol qilib ham o'tirsak bo'ladi. Rezetka, antenna, kabel hammasi qoldirib ketilgan televizor qo'yishimiz uchun. Endi chiqqanimizda chap tarafimizdan bizni asosiy ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxonani ko'rar ekanmiz. Qaranglar, bu yo tarafda kir mashinani qo'yish uchun joy alohida ajratib ketilgan ekan. Hamma kanalizatsiyalari tashab ketilgan. Bu yotoqxonamizning ichida o'zini vanna xonasini, hojatxonasini ko'rishingiz mumkin. Bu yoqda mana marhamat, kattagina keng yotoqxonamiz bo'ladi. Endi navbatdagi bizga ikkinchi, mana marhamat, ikkinchi mehmonxonani ko'ramiz. Deyarli pastki qavat bilan bir xil kattalikda, faqat shu patologlarni dizaynlarida ozgina farq qotdi. Pastda e'tibor bergan bo'lsangiz, 3 ta lyustra edi, bu yoqda kattagina bitta lyustra. Endi bolalarimiz uchun mo'ljallangan oxirgi xonalarni ko'ramiz. Mana bu tarafda bo'ladi. 2 ta xona qilingan. Xo'p, bu yoqdan mana o'g'il bolalarnikini ko'ramiz. Marhamat.
o'rtada bolalar uchun umumiy yuvinish xonasi, hojatxonalari bo'ladi va bu tarafta bo'lsa qiz bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxona. Qadirdonlar, uyimizni yoqdimi? Kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiringlar. Uyimizni 260 ming dollar so'rayaptilar. Albatta kelishiladigan joylar bo'ladi. Pastda quruvchi akamizning nomerlarini qoldiramiz. Aloqaga chiqib o'rasizlar.